Yigitlik davrin surib o'tay desang dunyodan, omad surib ketsa-chi, o'pkalama Xudodan. Yigit ko'z yosh to'karmish judolik ko'rganida. Yoshlar nima, qari ham titrar ajal kelganda. Ajalga tengdir bari, go'dakmi yoki qari. Bog'lar xazon bo'lguncha bol yig'ar asal ari. Taqdiringdan rozi bo'l, qilmishingga qozi bo'l. Xor-zor bo'lma, birodar, o'zi chaqirsin, hoji bo'l. Ibodatda yuraver, davring keldi, so'raver. Imoratni mustahkam oxiratga quraver. 1 2 3 33 yigit tasbeh aytibdi. Qo'llasin Parvardigor, gunohlardan qaytibdi. Yovga egma boshingni, iblis to'kmasin yoshingni. Mirza so'zi yoqmasa, bor teravir toshing. Alloh haqqi, bu hayot yaxshi, inson umrining naqshi. Asab ketguncha, do'stim, pul ketkizganing yaxshi. Kim qimorda yutadi, kimdir omad kutadi. Pul bilan bitmagan ish ko'p do'stlar bilan bitadi. Kimga suydirding mani, kimga kuydirding mani? Bir o'zimga kerakmas, kam qilmagin hammani. Bu zaminning oyi bor, quyosh, yulduz, soyi bor. Saxiy kambag'al bo'lmas, jannatda ham joyi bor.